assalomu alaykum hammaga bugun ekler pirojniysini tayyorlaymiz ekler xamiri uchun 370 ml yetmish millilitr suvni idishga qo'yishimiz kerak bo'ladi suv idishni o'rta olovga qo'yib 150 ellik gramm sariyog' yarim choy qoshiq tuz qo'shamiz sariyog' suvda erigandan keyin 240 yuz gram unni qo'shib olovni pasaytirib aralashtiramiz tinmasdan aralashtiramiz xamir idishga yopishmay bir joyga yig'iladi xamir tagi olishni boshlaganda xamir idishi bilan gazdan olinadi xamir gazdan olingandan keyin ham yana uch to'rt minut aralashtiriladi xamir iliqlashguncha uch yuz yetmish tuxum tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi tuxum qancha ishlatilishi tuxumning katta kichikligidan bog'liq bu safar men 6,5 ta tuxum ishlatdim sovigan zavarnoy xamirga 370 ml tuxumni oz ozdan hammasini solib aralashtiramiz tuxumni xamirga har solganda yaxshilab aralashtirish kerak uncha quyuq ham emas suyuq ham emas qoshiqqa olganda mana shunaqa oqib tushadigan xamir bo'ladi tayyor bo'lgan xamirni nasadka qopchasiga solib qopcha uchini bir santimetr qalinlikda kesishimiz kerak bo'ladi eklerlarni pastroq olovda 160-170 yuz yetmish gradusda duxovka eshigini umuman ochmasdan yigirma minut pishiriladi pecheniyelar sovugunicha krem tayyorlaymiz krem tayyorlash uchun yarim litr sutni idishga quyamiz sut xona haroratida bo'lsa yaxshiroq bo'ladi sutga ikki dona tuxum va uch osh qoshiq kraxmalni qo'shamiz kraxmal o'rniga un ishlatsa ham bo'ladi sut tuxum va kraxmalni yaxshilab aralashtirib 100 gramm shakarni qo'shamiz va gazda o'rta olovda qo'yamiz krem qaynagunicha aralashtirib turishimiz kerak bo'ladi qaynashni boshlaganda olovni o'chirib 100 gramm sariyog' qo'shamiz sariyog' erigunicha yaxshilab aralashtirib keyin kremimizni sovutishga qo'yamiz yarim litr muzdek qaymoqqa 80 gram shakar bir choy qoshiq vanilinni qo'shib mikserda baland tezlikda quyuqlashguncha ko'pirtiriladi to'rt 5 minut ko'pirtirilganda mana shunaqa quyuqlashadi tayyorlagan zavarnoy kremimizni sovigandan keyin albatta sovigan bo'lishi kerak iloji bo'lsa 1-2 soat muzlatgichga qo'yilsa ham yaxshi bo'ladi sovigan zavarnoy kremimizni 2-3 osh qoshiqdan hammasini ko'pirtirilgan qaymoqqa qo'shib mikserda baland tezlikda ko'pirtiramiz

pirojniy ichini krem bilan to'ldirilgandan keyin ustiga glazur surtiladi glaзur retseptini video tagida yozib qoldiraman glazur ustidan eritilgan oq shokolad bilan mana shunaqa chiziqlar chizsa ham chiroyli ko'rinadi Ana shu mahsulotlardan 60 dona pirojniy tayyorlandi e'tiborlaringiz uchun katta rahmat hammaga yoqimli ishta tilab keyingi videomgacha xayrlashaman